Endi hojatxonaga kirib chiqishni o'g'il bola dadadan, qiz bola onadan o'rganadi. Cho'milish kerak bo'ldi. Xo'p, 3-4-5 yoshgacha buvisi cho'miltiradi, dadasi cho'miltiradi. 6-7 yoshdan keyin mustaqil cho'milishni boshlaydi. Kim unga cho'milishni o'rgatadi? Qip-yalang'och bo'lib cho'milib bo'lmaydi, beodoblik bo'ladi. Nima qilib cho'milasan? G'usl vojib degan narsa, bu degani yuvinishi shart bo'lgan g'usllar bor. Sunnat, naql g'usllar bor. Terlar kelsin, ishlaganingdan keyin, futbol o'ynaganingdan keyin odam terlaydi, terlagandan keyin hidlanadi. Odam dush qilib olishi sunnat bo'ladi. G'usl vojib degandan keyin ehtilom bo'lsa yoki haligi o'sha oiladagi endi ishlar bo'ladigan bo'lsa, endi cho'milishing vojib bo'ladi. Vojib degani Xudoning buyrug'i degani. Burningni suv ochgungacha olasan, og'zingni yaxshilab chayqaysan, badaningda suv tegmagan joy qolmasin, quloqlaring ichi, atroflaring kindigini oralari hamma yo'g'ini ishqab cho'milasan deb kim o'rgatadi? Mani o'g'limga siz o'rgatasizmi? Yo'q, men o'rgataman o'g'limga. Ona qizga o'rgatadi. Shu darajada hatto non chaynashni o'rgatadi. Choy quyishni o'rgatadi. Ko'rishni o'rgatadi. Birovni uyini chaqirishni o'rgatadi. Dunyodagi eng beparosat odamlardan bittasi qo'shnisini chaqirib, to'g'ri kirib kelaveradi. Bunday chiqsa, eshikda turgan bo'ladi, o'rtada turgan bo'ladi. Nima bu qo'shni degani mahram deganimi? Bu yo'l qarasiz. Ha, qo'shni degani nomahram degani, uni to'g'ri kirib kelsa, eri bo'lsa masalan, eri uyda, masalan, eri xotin ayvonda hazlashib o'tirgan bo'lsa-chi? O'zini uyi, o'g'illar yo'q, qizlar yo'q, hech kim yo'q, eri xotin o'zi qolgan. Eri xotin masalan ayvonda hazlashib o'tiribdi deylik. Bir ho'kiz kirib kelyapti, qo'shni deb chaqirib, to'g'ri keladimi shu? Rasululloh alayhissalom aytganlarki, agar beruxsat to'g'ri kirib kelgan odam ko'zini o'yib ol, gunohkor bo'lmaysan deganlar. Shu darajada. Chunki dinimiz aytadiki, birovni uyiga qarashlik harom deydi. Yoxda deraza ochiq qoladi ko'chadagi, yoxda ravot ochiq qoladi, birovni uyiga qarab bo'lmaydi, sabab uni uyini ichida qizi bor, xotini bor, kelini bor, onasi bor. Shu darajada. Mana din odobda. Ko'ryapsizmi? Dinimizni bizga ko'rsatgan har ishimizdagi odobiga amal qilinglikda. Bu odamni hamma yaxshi ko'radigan qiz bola bo'lsa, uyiga sovchi teshib yuboradigan qiz bo'ladi.